Qora cho'kanlar. Haqiqiy Xudoyorxon xonligiga boqqan qora cho'kan, guldori ham bor ekan, guldori ham mana. Guldori ham bor ekan, mana guldor. Mana. Akalar mana guldor. Cho'pi, paypog'i, razmi, qo'shtida, mularda urib chiqarib, urib chiqarib, urib chiqarib, bora-bora kaptanlar aynib ham ketdi ko'pi. Taklalar gibrid o'kitdi. Cho'kanlar ham aynib ketyapti borgan sari. Omalaki qora cho'kan, oq cho'kan guldorlar aynimaydi. Mana cho'kan ham aynimaydi. Cho'kanlarga prosto kaptanlar ham tushib olyapti. Shuni ketadaki chiqarsalar, bakeriskga beraveradi. Ushachi mana qora cho'kan, mana cho'kan, oq cho'kan guldorlar hech qachon aynimaydi. Bu zotlar bir-biriga uriladi. Faqat kuperlar ekan bu yerda, kuperlar ekan. Pasti hamma narlarni yig'ishtirib kelibsan, o'rtoqjon. Modalari yo'qmi modalari? Ushani aytyapman-da, qara. Buni qora cho'karinga borib, svet deb cho'kar bo'lganda, bitta atlarim qo'yib qolib, qo'limni ko'rsatardim, mana haqiqiy tari duvarardim. O mana qora cho'karingni to'niga bari yetmas ekan, o'l birinchi oldim-ku. Ana shu boshqacha ekan bari, gap bo'lishi mumkin emas. Ana bizniki shogird Qo'qonni kaptanlar mana shunday kaptanlar bo'lgan. Xudoyorxon xonligiga boqqan kaptanlar ana qarang, haqiqiy qora cho'kar, mala cho'kar, cho'kar, guldor. Ana ana shunday kaptanlar bo'lgan. Mala cho'kar bu yerda hozir yo'q, qora cho'kar bor ekan. Qani qora cho'kar? Qora cho'kar ash qora qo'shtiqlar bor-ku. Hammasi qora cho'kar. A bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Akalar, mobodo ishqvozlar bo'lsa, ayoq-payoq bilan baylaymiz. Qaysinisi qatti nasa, qizig'i yo'q. Shunday qo'yib yuboramiz, ayoqlar osti durib ketadi. Ishonmaganlar bo'lsa, ipi bo'lsin, pulini gaplashamiz, shunda baylab qo'yib yuboraman. Beqijolar. Garantiyasi bilan o'yinchi. Qara keling. Shogird, maqoti. Buni mana cho'kar bo'ladi. Yaxshilab olib.